Assalomu alaykum qarindoshlar, yaxshimisizlar? Men Nurman doktor. Yaqinda qiziqarli asbobdan bir setib oldim. U bo'lsa optik mikroskop. Buni ko'pincha kishilar imkoniyatini nihoyat yaxshi bildi. Ya'ni mikro dunyoni texnik aniq ko'rish uchun ijod qilingan bir xil asbob. Yaqinda Yiroq shaharda xizmat qilish jarayonida vaqt chiqarib bilan biroz gaplashib baqdim. Balkim ba'zi do'stlar o'tir maktab vaqtida buni ko'rib baqqan, ishlatib baqqan bo'lishi mumkin. O'ylab baqsam, men o'tir maktab va oliy maktabning dastlabki vaqtlarida ishlatib beqib ekanman. Ammo haqiqiy ishki mohiyatini hozirgidek bunchalik his qilib olmabdi ekanman. Bununla apalishish, izlanish bilan birga to'g'ri nihoyat ko'p mikroskop, mikro dunyo bilan munosabat uchurlarni, filmlarni ko'rib haqiqatan hayron qoldim. Atrofimizda shunchalik ajoyib g'aroyibotlar bilan to'lg'anligini shu sohaga sho'ng'ib kirgandan keyin ondan his qila olganmiz. Mushu bilan izlanish jarayonida o'rgangan bayqonlarimni ham bahslashni qaror qildim. Qanamsi mening bilan mikro dunyo safarimizni boshlaylik. Avval mikroskopni qisqacha bir tushuntirib chiqaylik. Mikroskop inson taraqqiyotidagi muhim kashfiyotlarning birisi bo'lib, teleskop yiroq osmondagi ko'z bilan aniq ko'rgili bo'lmaydigan yulduzlarni ko'rib kuzatishga ishlatganga o'xshash, mikroskop bo'lsa yenimizdagi ko'z bilan aniq ko'rgili bo'lmaydigan nihoyat kichik jism jonliqlarni ko'rish, tekshirish uchun ishlatiladigan asbob deb tushunsin bo'ldi. Mikroskop so'zi grekcha tibbiy so'zlikdan kirgan bo'lib, mikro inchga kichik ma'noda, skop bo'lsa ko'rish asbobi, tekshirish asbobi ma'nosida bo'ldi. Hali bizda o'tadigan optik mikroskopdagi optik so'zi bo'lsa, latincha tibbiy tildan kirgan bo'lib, ko'rish quvvati ma'nini ifodalaydi. Mikroskop, optik mikroskop va elektronlik mikroskop deb ikki cho'ng turga ayrildi. Hozir fan texnikaning taraqqiyotiga ergashib, bu ikki cho'ng tur mikroskoplar ishlatish sohasiga, ishlatish usuliga va qo'llangan texnikalarga qarata tarmoq turdagi mikroskoplar ijod qilinib chiqishga boshladi. Biz bu filmimizda hozircha faqat optik mikroskoplarni ishlatamiz. Optik mikroskopni ba'zilar nurliq mikroskop yoki biologiyalik mikroskop deb atab qo'ydi. Optik mikroskop eng baldur ijod qilingan mikroskop hisoblanadi. Tarixiy materiallar asoslanganda optik mikroskopning eng dastlabki nusxasini tunji bo'lib 16-asrning oxirgi mezgillarida Gollandiya ko'zoynakchi va kashfiyotchi Hans Lippershey va Zacharias Janssen tomonidan ijod qilinganligi bayon qilingan. Ammo shu kim ijod qildi, qachon ijod qildi degan masala hali tartishayotgan bir nuqta. Bu yana boshqa bir hikoya qilib so'zlab chiqish to'g'ri keldi. Normal turmushda ko'zi sog'lom bir kishining ko'zoynak taqmaganda 0,2 mm kichiklikdagi jismlarni ko'rib farqlay olamiz. Ya'ni nihoyat kichik qurutlarni ko'z bilan ko'rib farqlantira olamiz. Ammo bundan kichik jism jonliqlar bo'lsa, optik mikroskop bilan ko'rishga to'g'ri keldi. Hozirgi optik mikroskoplar ma'lum bir jismni 2000 dan 2500 asligacha cho'ngaytirib ko'rgil bo'ldi. Bundan chiqib aytganda, optik mikroskop orqali 0,1 mikrometr uzunlikdagi jismlarni jonliqlarni ko'ra olamiz. Ya'ni qizil qon hujayrasining shakllarigacha aniq ko'rgil bo'ldi. Bu 0,1 mikrometr deganimiz 100 nanometrga teng keldi. Hozir bu yerda millimetr, mikrometr, nanometr deganda atalgan tilga oldim. Bularning hammasi uzunlik birligi bo'lib, kilometr, metr, santimetr, millimetr, mikrometr, nanometr, hattoki pikometr to'g'riliq men ayrim bir qiymat almashtirish to'rbeti yasab chiqdim va rasmlik bir selishtirma jadvali loyilab chiqdim. Qiziqchilar bo'lsa, doktor torbetimizdan yoki sotsial taraqqilarimizda ko'rib baqsa bo'ldi. Men bu adresni bu videoning tushuntirish qismida chaplab qo'yaman. Endi 0,1 mikrometrdan kichik bo'lgan jism jonliqlar, masalan virus, oqsil tuzilmasi qatorlarni optik mikroskop bilan ko'ramaymiz. 0,1 mikrometrdan kichik bo'lganlarni elektronlik mikroskoplar bilan yoki texnik ilg'or texnikalik ko'rish asboblari bilan kuzatishga to'g'ri keldi. Yaqinqi yillarda mikro dunyoni tadqiq qilishdan o'tib texnik kichik bo'lgan nano dunyosi va hatto uning kichik dunyoni tadqiq qilish temlari bakmi qizib ketdi. Mening mikroskopim, ya'ni bu optik mikroskopni hozir ko'pincha o'rta maktablarning biologiya darsigida o'quvchilarga cho'ngroq hujaylarni ko'rsatish uchun tajriba darsi tariqasida ishlatib ketiladi. Elektronlik mikroskop va uning ilg'or bo'lgan asboblarni ko'pincha cho'ngroq doktorxona va boshqa ilg'or texnika sohalarida ishlatib ketiladi. Xo'sh, emisa, qani mikroskopga munosabatli bilimlarni asli paranglashdik. Endi bizning bugungi bosh personajimiz, ya'ni qizil qon hujayrasi kelaylik. Bugun optik mikroskopdan mening tunji qilib tayyorlagan avrishga mening qizil qon hujayrasining qanday bo'lganligini ko'rib baqaylik. Buni hozir sizlar ko'rsatganim o'zimning qilimdan tayyorlangan tunji mikroskop avrishkam. Aynak parchasi ustidagi ikki tarafdagisi mening qinim. O'ng tarafdagisi tunji qilim qon tomchisi shaklidagisi. Bu toza aniq chiqmabdi. Qalin ko'rinib qoldi ekan, ham hujayralar aniq ko'rgili bo'lmaydi ekan. Sol tarafdagisi bo'lsa surish texnikasi bilan tayyorladim. Bu usul orqali har bir qizil qon hujayrasini aniq ko'rgili bo'ldi.
Normal sağlam qizil qon hujayrasining diametri 6 dan 9 mikrometrgacha, qalinligi 2 mikrometr, eg'irligi bo'lsa 27 pikogram atrofida bo'ldi. Shakl jihatda girdi nonga o'xshab qoldi. Qanamsa bu girdi nonni bir ko'rpa qiling. Mana hozir ko'rayotganlar 200 asr cho'ng'ayib tortilgan qizil qon hujayralari. Ko'rinishdagi bu ushaq donchilar shu qizil qon hujayrasi bo'ldi. Ammo toza aniq emas. Toza emas, xillam aniq emas. Bu xuddi bu ko'rinish xuddiligi chechitilgan qumga o'xshab qoldi. 200 asr cho'nglikda hozircha mushuklar ko'gil bo'ldi. Mana endi 500 asr cho'ng'aytib ko'rpa qiling. Endi qizil qon hujayralar donchilari sal aniq ko'rinishga boshladi. Gerçi helam gırdinanını körenmegen bolsammo, ama ligen üstiga anar öňçüler çeçetkendek bir ko'rinishni ko'rgandek bo'lyaptimi? Endi buni texim cho'ng'aytib 2000 asrga ko'rib baqaylik. Mana hozir ko'rayotganlar optik mikroskopda 2000 asr cho'ng'aytilib tortilgan qizil qon hujayralari. Mana endi bir rasmiy girdani ko'rgandek bo'ldim mana. Bu qizil qon hujayralari atrofi qalin, shunga rangi qiynoqroq, o'ttiri nepiz rangi susroq bo'ladi. Shakl jihatda yapaloqroq bo'ldi. Her az qizil qon hujayralarniki hujayra yadrosi bo'lmaydi. Agar hujayra yadrosi bo'lsa, demak bu qizil qon hujayrasi texi pishib bitilmagan yoki ma'lum bir kasallikning alomati hisoblanadi. Patologiya doktorlari va ya boshqa tajribasi bor doktorlar qizil qon hujayralariniki yadrosi bor yo'qligiga, yadroning shakllariga qarab ba'zi kesaklarga diagnoz qo'ydi. Agar hujayra yadrosi bo'lgan bo'lsa, bu yadro qizil qon hujayrasining o'rtada bir qiniq chekil shaklida ko'rildi. Adam bedeninde eqatqan qanning jami eg'irligi butun beden eg'irligining %5 dan %7 ga qadar bo'ldi. Normal quramı yetgan odamning beden eg'irligi 80 kilogram desak, bu odamning bedenida taxminan 4-5 kilogram atrofida qana bo'ldi. Va bu qonning ichida taxminan 20 trilliondan 30 trillion atrofida qizil qon hujayralari bo'ldi. Adam bedenining ma'lum bir qismi qanab %30 ga, ya'ni 1,5 kilogram yaqin qon eqib chiqib kelsa, hayotiy xavf ketadi. Odatda qizil qon hujayralarining umri 120 kun atrofida bo'ldi. Quram yetgan kishilarda yangi qizil qon hujayralari asosligi suyak yiligida ishlab chiqardi. Bu vaqtlarda va to'ranlarda bo'lsa asosligi jigar, tal, suyak yiliklarda qon ishlab chiqardi. Qizil qon hujayralari bedenimizda oksigen va oziq to'shishga mas'ul bo'ladigan eng muhim hujayralardir. Ya'ni o'pkadan kelgan oksigen va uchaydan sumilgan oziqlarni jigarda ishlab chiqilgan foydali moddalarni bedanning har qaysi to'qilma organlariga yetkazib berdi. Bundan birga şu hücayra to'qilma organlar ishlab chiqargan keraksiz moddalarni badan sirtiga chiqarish uchun munosabatli organlarga yetkazib berdi. Qizil qon hujayralari yashagandan keyin hücayra devori elastikliigi azlaydi va jigar, tal, börek, inchika tomirlardan o'tganda parchalanib suzildi. İçidagi ba'zi kerakli bo'lgan qismlari qaytadan boshqa hücayralar tomonidan sumburildi yoki o't suyuqligi va boshqa suyuqlar bilan birlashib, kichik tarat, cho'ng tarat orqali badanning sirtiga chiqarildi. Ama ba'zi kesaklarda qizil qon hujayralarining yepishchanligi benormallashsa yoki to'liq parchalanmasa, bir yerga to'plashilib qon tomir katlashib qilish ahvollari yuz berishi va shu qon tomir oziqlantirgan organda oksigen yetishmaslik sababini o'lim paydo qildi. Shunga badandagi qizil qon hujayralariniki sho'x sog'lom turishiga kafolat berish uchun chiniqib berishga, sog'lom g'izolanishga, to'liq uyquga, qarorlik holda doktor bilan ko'rishib, kontrol qilib turishga odatlanish kerak. Bugungi mikroskop dunyosi safarimizga birinchi bekat bo'lgan qizil qon hujayrasi, ya'ni mening qinim. Optik mikroskopdagi ko'rinishni tanishtirish filmimiz mishada oyoqlashidi. Agar to'rdoshlar boshqa bir narsani cho'ng'itib ko'rishni umid qilsa, so'z qoldirsanglar shuning qarta o'rlashtirib tortib chiqsaq bo'ladi. Hamsa keyingi filmimizni ko'rishaylik. Salomat bo'linglar, bilimni to'xtatib qo'ymanglar, ham qonimga azoblashni unutmanglar. Bo'ldi, Allohga emanet. Dede, senin çeçen neymiş kaç şuatırı? Onu mikroskopta görüp bakayım mı?
Belki bunun bir devası tepilip qala. Kelerki videoda muşunu tatayılmı da. Maqul mu? Voy maqul buldu maq. Buldu acı yürüyümü ağrıttın ya. Buldu çaqan uxla buldu. Buldu Allah'a emanet etmse yaxşı şükür. Maqul dada sen mon yaxshi tushku.